Hammaga assalomu alaykum. Bu sekret kanali Dasturlash. Oldingi videomda va'da qilganimdek, bugun sizlarga rasmlaringizni qanday qilib tiniqlashtirishni o'rgataman. Hozir ko'rib turganingiz albatta telefoningizni kasvasi tushmadi. Men o'zim qildim. Mana shunday holatdagi rasmlaringizni birgina knopkani bosish orqali sizlar rasmlaringizni tiniqlashtirib olasiz. Albatta videoni ko'rishdan oldin sekret kanaliga obuna bo'lib qoling. Ungacha men sizlarga introimni qo'yib beraman. Mana do'stlar, Play Marketga kirdik. Play Marketdan qidirib Remina shunday deb yozamiz. Remina foto mana shuni uстановка qilamiz. Menga uстановка bo'lgan, upgrade qilaman. Mana ko'rib turibsiz. Bu qanday ishlashini. Mana o'tkazamiz. Sign in qilamiz. Ya'ni ro'yxatdan o'tamiz. Sizdan so'raydi Facebookdan o'taymi yoki Googledan? Men Googledan o'taman ro'yxatdan. Google'ga bosamiz. Sizning akkauntingiz bo'lishi kerak. Bosganingizdan so'ng sizga akkauntlaringizni chiqarib beradi. Birontasini tanlaysiz. Mana men tanladim. Mana sizga oyna ochildi. Endi birinchi bo'limga bosasiz. Mana razishni bosamiz va sizga rasmlaringizni chiqarib beradi. Menga misol uchun mana shu birinchi rasm kerak. Mana shu rasm xirra. Bu rasmni yoshligimda tushganman. Shu birinchi fotolarimdan biri. Mana shu rasm xirra. Shu rasmni tiniq sifatli qilib berish kerak. Bu programma. Scan bosamiz va kutib turamiz. Mana izlar tayyor bo'ldi. Mana shu o'rtadagi chiziqni o'ng tarafga qilsak, oldingi holat before, buni chap tarafga qilsak, keyingi holat, ya'ni bu tiniqlashdi rasm. Mana yuzni ham ko'rishingiz mumkin pastki qismidan alohida yuzni. Mana tiniqlashgani, mana bu xiralash oldingi holat. Bunisi before, bu after. Buni o'zingizni saqlanib qilish uchun tepadagi mana bu belgiga bossangiz bo'ldi. Shuni bosamiz va saqlanib bo'ldi. Mana galeriyaga kirib ko'rishingiz mumkin. Mana bu oldingi holat, bu keyingi holat. Bu oldin, bu keyingi holat. Mana sizlar, videomizning nihoyasiga yetib bormoqda. Agar video yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosing, o'zingizni qiziqtirgan fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bir narsani aytish yo'limdan chiqibdi. Oldingi videomda ko'rsatgan oq-qora rasmlaringizni rangli rasmlarga aylantirib beradigan programmalar va hozir ko'rsatgan xirra rasmlaringizni tiniqlashtirib beradigan programma ham imkoniyati cheklangan. Qanday ma'noda imkoniyati cheklangan oq-qora rasmlarni rangli qilib beradigan programma faqatgina o'ntagacha rasm qilishingiz mumkin. Hozirgi programma esa Rainman, bu faqatgina 5 marta qilish mumkin. Lekin siz bundan xavotir olmang. Buni ham iloji bor. Agarda boshqa bir yaqiningizni telefonidan ham foydalansangiz shu programmadan albatta yanada ko'paytirib berish mumkin. Misol qilib aytganda sizda 5 marta qilish mumkin. Yaqiningizni telefonida ham yana 5 marta qilish mumkin. Demak sizda 10 marta imkoniyat beradi. Bundan ham oson varianti sizlarda akkauntlaringizni ko'paytirgan holatda, ya'ni menda juda ham ko'p akkauntlar bor va har bitta akkauntda 5 marta yoki 10 marta qilish mumkin. Demak siz akkauntlaringizni ko'paytirgan holatda programmaning ham imkoniyatini oshiraverasiz. Yana bir bor aytaman, video yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosing, sekretsiz bilan. Xayr do'stlar.